Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Biz sizlar uchun Bugatti modelimizni ikki xil rangidan ko'rsatib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, like va kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Qani bo'lmasa ketdik. Mana Bugatti modelimiz yangi chiqqan modellarimizdan biri. Размер i 440, bu tomoni esa 240 размер da bo'ladi. Komplekt 3 tadan pufigi, rang-barang bolishlardan 4 dona qo'shib beramiz. Mana bolishlari ham rangli bo'lib o'ziga tushib turibdi. Уголок ni qo'llariga alohida e'tibor berasizlar. Dizayn bilan o'ta chiroyli qilib ishlangan. Materiallari ham, mana, materiallari ham o'ta chiroyli materiallardan. Bundan tashqari boshqacha расцветка lardan ham bor. Xohlagan rangingizdan chiroyli qilib chiqarib beramiz. Xohlaganlarga qizil rangidan, xohlaganlarga sariq rangidan уголок tayyorlab beraveramiz. Albatta, bu hazil. Mana kataloglarni ko'rsatib o'taman. Har xil ranglardan bor, mana. Qanaqangi rang kerak? Серый mi, oqmi, jigar rangmi, farqi yo'q. Chiroyli qilib заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Mana bu tomonda серый rangidan. Buni ham размер i 2 440 ga 240, 3 ta pufigi, 4 ta bolishi bor. Уголок larimizni arqa tomonlari ham o'zini materialda bo'ladi. Уголок ning oyoqlari esa plastmassa quyma oyoq. Quyma oyoq qanday bo'ladi deganlar uchun, mana quyma oyoqlarimiz mana shunaqangi holatda bo'ladi. Bitta tashlab ko'rsatib beraman. Sinib ketmasa agar, bitta-bitta laykni bosib qo'yasizlar, mana. Bir 50 santiga ko'tarib tashlayapman. Sinib ketmasa agar, bittadan laykni bosib qo'yinglar. Ketdi. Oh. Oh. Sinmadi. Endi bittadan laykni bosib qo'yinglar. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, mana shu полный уголок komplektda stol ham bo'ladi. Полный komplektimizni narxi 815 dollar. O'zbekiston bo'ylab 700 kilometrgacha доставка mutlaqo bepul. Pastdagi telefon nomerlariga aloqaga chiqib, заказ beraverasizlar. Chiroyli qilib chiqarib beramiz. Mana xohlaganlarga bu rangidan, xohlaganlarga u rangidan. Agarda tayyor turgan уголок larimizni заказ bermoqchi bo'lsalaring, 3 kundan 5 kungacha chiqarib beramiz. Заказ bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, boshqa rangdan kerak bo'lib qolsa, заказ bo'yicha 9 kun, 10 kun ichida chiroyli qilib chiqarib yuboramiz. Videoga bitta-bitta laykni bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin.